İkinci Jahon Urushi arafasida Sovet Ittifoqi va Germaniya faol ravishda yangi qurollarni, jangovar subterina, ya'ni yer osti kemalarini ixtiro qildilar. Bu qurilmalar dushmanning strategik jihatdan muhim bo'lgan manzillariga yer ostidan zarba berish uchun mo'ljallangan edi. 1904-yili ingliz jurnalida rus ixtirochisi Pyotr Raskazovning yer ostida harakatlanishi mumkin bo'lgan o'zi yurar kapsulasi haqida nashr etildi. Bundan tashqari, keyinchalik shunga o'xshash naqsha va rasmlar Germaniyada paydo bo'ldi. O'tgan asrning 30-yillarida birinchi yer osti o'zi yurar transport vositasi sovet muhandisi A. Trebelev tomonidan yaratildi. Unga bunda A. Kirillov va A. Baskin yordam berishdi. Ushbu yer osti kemasining ishlash prinsipi asosan jangovar yumron qoziq harakatlaridan ko'chirilgan. Subterinaning loyihalashga kirishishdan oldin muhandislar rentgen nurlari yordamida yer va qutiga joylashtirilgan hayvon harakatlarini diqqat bilan o'rganib chiqdilar. Yumron qoziqni boshi va oyoqlarini ishiga alohida e'tibor berdilar va olingan natijalar asosida uni mexanik egizagi qurildi. Trebelevning kapsula shaklidagi subterinasi burg'ilash va 4 ta orqa jaklar yordamida yer ostida harakatlanardi. Jaklar uni yumron qoziqni orqa oyoqlari singari itarib oldinga harakatlantirardi. Kabel yordamida qurilmani yer yuzasidan boshqarish mumkin edi. Xuddi shu kabel orqali quvvatlantirilardi. Subterinaning o'rtancha harakat tezligi soatiga 10 metrni tashkil etadi. Ammo bir qator kamchiliklar va qurilmaning tez-tez ishlamay qolishi sababli loyiha yopildi. Versiyalardan biriga ko'ra, subterinaga bo'lgan ishonchsizlik birinchi sinovlar paytida yo'q aniq bo'lgan. Ikkinchi versiyada esa mutlaqo aksi. 1940-yil boshida muhandis P. Straxov Ustinovning shaxsiy topshirig'i bilan Trebelevning subterinasiga o'zgartirishlar kiritdi. Bundan tashqari, ushbu loyiha dastlab faqat harbiy maqsadlar uchun yaratilgan bo'lib, yangi yer osti kemasi sirti bilan aloqa qilmasdan ishlashi kerak edi. 1,5 yil ichida prototip yaratildi. U bir necha kun davomida avtonom ravishda yer ostida ishlay olishi mumkin edi. Ushbu muddat uchun subterina yoqilg'i bilan ta'minlanadi va bir kishidan iborat ekipaj kislorod, suv va oziq-ovqat bilan ta'minlantiriladi. Biroq urush loyihadagi ishlarni yakunlanishiga to'sqinlik qildi. Straxovning yer osti kemasi sezilarli yutuqlarga erishgan bo'lsa-da, yakuniy taqdiri noma'lum bo'lib qoldi. Reyxning subterinasi. Faqatgina Sovet Ittifoqi yer osti kemalariga qiziqish bildirmadi. Urushdan oldin subterinalar nemis muhandislari tomonidan ham ishlab chiqilgan. 1930-yillarda muhandis von Wern subterina deb nomlangan suv osti amfibiya uchun patent oldi. Qurilma suvda ham, yer yuzida ham harakatlana olardi. Von Wernning hisob-kitoblariga ko'ra, ikkinchi holatda subterina 7 km soatgacha tezlikka erishishi mumkin edi. Shu bilan birga ekipaj va 5 kishilik hujum guruhi va 300 kg portlovchi moddalarni tashish uchun mo'ljallangan edi. 1940-yilda Germaniya von Wern loyihasini Buyuk Britaniyaga qarshi harbiy harakatda foydalanish uchun jiddiy ko'rib chiqdi. Gitler dengiz sherlari operatsiyasini ishlab chiqdi. Bu yerda Germaniya qo'shinlarini Buyuk Britaniyaning orollariga tushirishi kerak edi. Von Wernning amfibiyalari esa ingliz qirg'oqlariga jimgina suzib, ingliz hududi bo'ylab yurishda davom ettirib, dushman mudofasiga eng kutilmagan vaqtda kutilmagan hujum qilishi kerak edi. Ammo subterina loyihasi Luftwaffe'ni boshqargan, inglizlarni havo urushidan mag'lub etishiga umid qilgan German Gering takabburligi bilan barbod bo'ldi. Natijada von Wernning yer osti kemasi amalga oshmagan g'oya bo'lib qoldi. Rita ismli nemis muhandisining yana bir hayratli loyihasi Midgard Schlange.
Midgardning iloni nomini oldi. Afsonaviy sudralib yuruvchi sharafiga butun dunyoni o'rab turgan dunyo iloni deb nom berildi. Ushbu qurilma yer yuzida va ostida, shuningdek suvda va suv ostida 100 metrgacha chuqurlikda harakatlanishi kerak edi. İlon yer ostida 2 km soat tezligida, ya'ni qattiq tuproqda, 10 km soat tezligida yumshoq yerda, 3 km soat suv ostida va 30 km soat yer yuzida harakatlanadi deb taxmin qilingan edi. Ammo eng ajoyib narsa bu ulkan mashinaning ulkan o'lchamida. Midgard shlangi ko'plab temir yo'l bo'linmalaridan tashkil topgan yer osti poyezdi sifatida tasavvur qilingan. Ularning har biri 6 metrdan iborat. Bir-biriga ulangan mashinalarning umumiy uzunligi 400 metrdan iborat edi. Eng uzun konfiguratsiya 500 metrdan ortiq. Ilonning yo'lini 1,5 metrlik 4ta burg'ulash teshib boradi. Bundan tashqari, dastgohga 3ta qo'shimcha burg'ulash to'plami mavjud edi. Ilonning umumiy og'irligi 60 ming tonnani tashkil etadi. Bunday ulkan mashinani boshqarish uchun 12 juft rul va 30ta ekipaj a'zosi kerak bo'ladi. Gigant subterrenaning qurollanishi ham juda murakkab. 2250 kg va 10 kg minalar, 12 ta koaksial pulmiyot va 6 metrlik yer osti torpedalari bilan qurollangan. Dastlab Midgard shlangidan Fransiya va Belgiya istehkomlari va strategik inshootlarni yo'q qilish uchun, shuningdek, Buyuk Britaniya portlarini buzish uchun foydalanishni reja qilishgan edi. Ammo oxir-oqibat Reyxning yer osti iloni hech qachon bironta harbiy operatsiyada qatnashmadi. Ilgarlab ketayotgan Sovet qo'shinlari Konigsberg yaqinida sirli naqshalarni va yaqin atrofda noma'lum maqsadda yo'q qilingan qurilma qismlarini topdilar. Bundan tashqari, skautlar Germaniyaning yer osti kemalarini tavsiflovchi texnik hujjatlarni qo'lga kiritishdi. Germaniya ustidan qozonilgan g'alabadan keyin ham yer osti urushi g'oyalari unutilmadi. Ammo shu paytgacha bu sohadagi o'zgarishlar maxfiylik pardasi ostida bo'ldi. Ba'zi xabarlarga ko'ra, 50 yil oldin SSRda yangi turdagi jangovar transport vositasining muvaffaqiyatli prototipi yaratilgan. Testlar SSRning bir necha hududida bo'lib o'tdi. Ushbu sinov maydonlaridan biri Blagoda tog'i, Kushva shahri yaqinidagi Sverdlovsk viloyati hududida joylashgan edi. Ushbu sinov maydonchasi eksperimental mashinaning so'nggi manziliga aylandi. Ikkinchi sinov paytida bloklarning birida avariya yuz berdi. Natijada kuchli portlash amalga oshib, jangovar yumron qoziq portladi va barcha ekipaj a'zolari nobud bo'ldi. Shu bilan SSRda ham yerosti kema loyihasiga yakun yasaldi. Hozirda tunnel qaziydigan mashinalar yerosti kemalarining avlodi hisoblanadi. Xuddi o'sha naqshalarga asoslanib, o'zgartirish va ilovalar bilan qurilgan. Aziz tomoshabin, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosing. Fikr va mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring va albatta kanalimizga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.